Yangi joyidan ochib sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana shunday sevdonini rosa qidirib yurganlar bor. Eng qizig'i, buni siz oladigan bo'lsangiz, turgan joyida mana shunday навал holatda ham, xohlasangiz mana shunday qopli variantda ham tortib berishimiz mumkin bo'ladi. Tayyor holatda siz 2-3 oy bemalol bundan buyog'iga havolar sovuq saqlashingiz mumkin. Bahorgacha bizda mana shunday яма lar bor. Hozir bu yerda 500 tonnalik ochildi, u yoqda 700 tonnalik har xil variantlarimiz bor. Hammasi sizga mana shunday donli variantdagisi boradi. Agar shunday donli variantini qidirib yurgan bo'lsangiz, ishonmasangiz, mana ko'zingiz bilan ko'ring o'zingiz va o'zingiz ham mana yaqindan kadrlar qo'yib o'tamiz, ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Manzilimiz har doimgidek Farg'ona viloyati Yozyovonda. Narxlari навал holatda 800 so'mdan, agar mana shunday qoplangan bo'lsa 900 so'mdan, bir qop 20 kilo tayyor holatda bo'ladi, 18 ming so'mga to'g'ri keladi. Mana shu yerdagi narxlari hisoblanadi. Agar kelishib qolinsa, mashinalarda chiqarib beriladi, arzon narxda gaplashib beriladi yoki kelishib turib доставка qilib beriladi. Sizga mana shunday silos kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamga aloqaga chiqing va bemalol ishonchli joydan, xudo xohlasa, donli donli mana shunday donli variantida xarid qiling. Kerak odamlarga, bilasizlar, silos oziqlar birligi juda ham zo'r va molingizga va o'zingizni vaqtingizni avaylang.